Assalomu alaykum, qadr bilan qadrdorlar. Mana xudo xolasa Andijon mashina bozoridan 3-chi video qismimizda ko'rishib turibmiz. Qadrdorlar, ushbu videorolikimizda Damas 1, Damas 2 larni ko'rib o'tasiz. Xudo xolasa sizlarga yoqadi degan umiddaman. Videolarimiz yoqsa, xudo xolasa do'stlaringizga podlistak qo'yinglar, sizlardan hech nima ketmaydi. Andijon, Namangan, Farg'ona mashina bozorlarining barchasini egalaridan, dehqonlardan ko'rsatib o'taman qadrdorlar. Bo'lmasam ko'p gapirmayman. Mana yonimizda sherigimiz, ukamiz Isroiljon Uz kanali ham yonimizda. Isroil Uz akalar, o'tib podlistasini bosib, akamizga layklarni bosaverasizlar. Salomat bo'linglar, uchrashguncha o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Xo'p, vatandoshlar, navbatdagi avtomobilimiz 2010 yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'ringlarchi. Xo'p, aka, mashina o'zlaringizdanmi? Mashina o'zlaridan. Xo'p, 2010 yil. 13 diska balonlar holatlari o'rta holatda, xudo xolasa. Mashina olgandan keyin balonga baribir rasmiy yo'q ekanlik. 2010 salon qismlarini ko'ringlarchi buni. Leonim ko'briga o'z o'rnida. Sidinlarimizda chexollari bor. Stoykalari ashifga bo'lgan, rullari o'ziniki. Pioner magnitofonlarda, pechkalari ham gum ishlab turibdi hozir. Mana choklarning holatlarini ko'ringlarchi. Aka uzra. Xo'p, mana stoykalarning holatlari 2010-yil. Xo'p, 65 talik temir gaz balonlarimiz ham o'z o'rnida. Va avtomobilimizni mana ortidan ko'rinishi umumiy holatda. 464 nomerda. Qani, toylarni ham ko'rib qo'yaylikchi. Xo'p, mana taylar holatlari, pollar. Salonun ortidan görünüş umumi holatda. Hop. Akamızdan endi bir batafsil ma'lumotni olamiz. Aka, mashina sizdanmidi? Bahodir aka. Keling aka. Kraskalari qanaqa? Oldida betida bor, orqasida bor. Oldida betida bor, orqasida bor. Qolgan joyini ustasini olib kirib tekshirib olaveradi. Motorda rasot qanday? Yo'q. Most ovozichi. Mostda shunday bor. Xo'p. Karobka motori zo'r. Karobka motori zo'r, lekin mostda ozgina ovoz bor. Narx qancha? Topshirib aytaman. 4,5 ming dollar. Kami bor. Aka, xudo xolasa real xaridorlar bilan 3800 atrofida gaplashaveramizmi? Kecha tevaroq. Shuni berishyapti. Aka. Xudo xolasa kecha tevaroqda ishimiz bitadi. Xo'p, variant yo'llarichi? Yo'q, naqd. Faqat naqdga. Telefon nomerlaringiz? 90-lik. 060. 0096 nomeriga gerlanidan veniz berilaveradi. Xo'p bo'ladi. Qadrdorlar mana, ko'ringlarchi bir o'zlaring. Xo'p, qadrdorlar, davom etamiz navbatdagi avtomobilimiz mana. 2014-yilda ishlab chiqarilgan, egalaridan. Xo'p, 13 diska balonda holatlar o'rtacha holatda. Ha, yo'q. Ularni belgilari. Xo'p, 2014-yil, bakovoyda qo'shimchalarigacha bor. Salon qismlarini ko'ringlarchi buni. Xo'p, Leonim kobrilar o'z o'rnida. Mana oldi choklarning holatlari. Xo'p, sidinalarimizda kujallash materiallardan chiqol qilib, moyeshi bilan stokada bor. Rullar o'ziniki. Lasetti bar, Maliburichak. Xo'p, mana yaxshi magnitofonlardan qo'yilgan torpeda qismlari. Yurgani 187 ming yurgan. Mana eshiklarning yo'llari ham shifka bo'lgan. Xo'p, devada barlari bor ekan, barlarni ko'rsatmadim sizlarga. Mana ko'ringlarchi. Mana tomlariga materiallardan tortib, xo'p, ikkita oynasiga parda, orqa oynalarini tonirovka qilib qo'yilgan. 65 talik temir gaz balonlarimiz ham o'z o'rnida va avtomobilimizning ortidan ko'rinishi. Qani, yonchoq qismlari va pol holatlari, taylari shunga bo'lgan ekan. Salonining ortidan ko'rinishi mana umumiy holatda. Ha, polni shunkami? Xo'p bo'ladi. Polni shunga mashina. Xo'p, mashina o'zingizdanmi? Nomeri gerinalidan veniz berilaveradi. Bo'laveradi. Xo'p, bo'ladi. Motorda rasvodlarichi? Yo'q. Yo'q. Kraskalari qanday? Kraska eshik bilan mostokada. Ha, shopir tomonida eshigi bilan stokasida kraskasi bor, qolgan joyi toza. Ustasini olib kelib tekshirtirib olaveradi. Xo'p, bo'ladi. Narxi qancha so'rayapsiz? 58 tushib beraman. 2014-yil 5800 dollar kami bor. Past so'radi deming. Real xaridorlar bilan 5200 atrofida gaplashaveramizmi? Bir telefon qilib ko'rishaversinmi? 5,5. 5,5ga? Amakin chuchib bering. 5,5larga hozir uje qilishdi-da. 5200 a? 5200 ga berma. 5300 ham bo'ldi. 300 ga ham bermadingiz. Amakin endi ular yo'q. Bizi xaridorlar shitir turibdi, shitir. Naq. Shunday telefon qilisha. Otimni sotay, bir kun sekhamni kelsin, molimni sotib olaydi, men amakin. Shitir. Xudo xolasa. Telefon ko'rishaversinmi 5300 atrofida? Yo'q. Endi ekan u uka. 5,5. 5,5 atrofida. Xo'p. Variant yo'llarichi. Variant yo'llari faqat naqd. Bir ikki oyga yasanasi bor. Yo'q, bir oyga. Bir oyga. Pulini yig'ib olguncha. Telefon nomerlaringiz? 290-lik. 90-lik. 210. 210. 10 64.
1069 raqamli telefon qilmana. Amakimizning o'zining batafsil ma'lumotini olasiz qadrdorlar. 2014-yil. Ho, 6800 so'rayapti. 5300 ga bermayapti. Ko'ringlar mana. Ho, vatandoshlar, qadrdorlar mana. Ko'ringlar. Bu avtomobilimiz 2014 2015 yilda ishlab chiqarilgan. Uchastkalari qanday aka buni? Toza. Xo'p, ustasini ham ko'p tekshirib tura olaveradi. Bo'yni tekshiradi. Xo'p, bo'ladi mana. Ko'ringlar. Gazi bor, ha, xudo xolasa. Gazi yo'q, benzin. 2015 hali gazi ham yo'q. O'sha unaki balonlarda turibdi. Balonlarda hali tushgan yo'q. Zapaska balonlari ham o'z o'rnida hali tushmagan. Xo'p, bo'ladi. Qani? 5000 km yurgan. Xololi poki. Mana choklarni ko'rib qo'yinglarchi buni. Motorlarni ham ochib qo'yilibdi. Hali gaz o'rnatilmagan. Mana akalar. Xo'p, salonlarda chexol qidirilmagan signallarimizga stoykalari ham ashibga bo'lmagan. Rullar o'ziniki, zavodskoy magnitofonlarda va torpeda qismlarimiz. 5000 km yurgan xolos. Xo'p, orqa tomonlarini ham bir ko'rib qo'yaylik, endi bir yotavlar. Avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi. Xo'p, qulupdan ochiqmi aka? Qiziqqanlar bor. Qani? Mana akalar, yon chok qismlarini ko'ringlarchi. Xo'p, mana taylarning holatlari. Ko'taraveringmi? Qo'rqmasana. Ha, bo'ldi aka. Xo'p, bo'ladi. Zavod holatda turibdi. Behavotir mana. Xo'p, salonning ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Aka, mashina xudo xolasa 2015 da chiqqanlar lyuks variantidan aka. Ha. 2014 da oxiri 15-chi yil. Birka 15. Xo'p. Mana birkalarni olib chiqarib. Birkasi 15, xo'p. Texpasport 14. Texpasport 14. Xo'p. Mana birkalarni olib qo'yaveri. Qani birkasini ko'rsatib qo'yib chiqadiganlar. Mana qadrdorlar, ko'rib qo'yinglar. Xo'p, akamizdan endi buni batafsil ma'lumotni olsak, xudo xolasa. Qani? Qiziqqanlar bo'layaptimi? Narx qancha aka? Qochib bormang. Narxi 6700 deyapti. 6700 dollar. Kami bor. Kami bor. Aka, xudo xolasa, na xaridor bo'ladigan bo'lsa, 5800 atrofida gaplashamizmi? Yo'q, bu oltin tepasiga chiqadi. Atrofidachi aka? Oltin atrofida. Oltin tepasida turibdi bizga. Oltin tepasiga ozroq chiqish kerak, ha, xudo xolasa. Xo'p. Ozroq hammasini. Ozgina kamaytirib beramiz, ha. 67 dan o'tib beramiz. 67 dan ozgina o'tib beramiz. Variantga bering bo'lmasam? Yo'q, variant naqqa chiqadi. Faqat naqqa. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomerlaringiz? 99. 99li? 390. 54-11 ishlaydigan nomer, ha, xudo xolasa. Qadrdorlar, mana ko'ryapsizlar. O'zlaring batafsil ma'lumotni olasizlar. Nechili? 90li. 90li. Xo'p. 540 60 55 raqamli telefon qilsalaring, ushbu Damas avtomobilimiz batafsil ma'lumotni olasiz. 2014 15. Xo'p, mana qadrdorlar. Xo'p, qadrdorlar, navbatdagi avtomobilimiz 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, mana ko'ringlar yonlaridan holatlarini. Bo'ldi aka, xo'p, bo'ladi. Mana ko'rayliz bir salon qismlarini. Millionlar qilib qo'yilgan holatlari yaxshi holatda. Xo'p, mana choklarning holatlarini ko'rsatadigan bo'lsam, bo'limli, mana ko'ringlar. Tarbida qismlarimiz, Sony magnitofon qo'yilgan, yurgani 453 000 km yuribdi. Stoykalarning yonlari ham ashibga qilib qo'yilgan. Sidinamizda chexollari bor, lekin holatlari bo'limli holatda. 2010-yil. Xo'p, bunday olib qaraganda dehqon mingan mashinadek turibdi. 65 tali temir gaz baloni bor, yangi motor qilib qo'yilgan. Xo'p, mostovozi qanday aka? Moskarovkada ovoz yo'q. Old orqalari qanday? Old orqalari butun. Xo'p, bo'ladi. Ustasini olib kelib aka o'zi tekshirtirib olaveradi. Xo'p, narxini qancha so'rayapmiz 2010-yil? 4800 dollar kami bor. Aka, past so'radi demang. Eng kam so'ragan xaridor. Xudo xolasa, real xaridorlar bilan naqqa bo'ladigan bo'lsa, 3800 atrofiga kelishalarimizmi? Bir telefon qilib ko'rsatsinmi? Bo'ladi, telefon qilib ko'rsatsin. Aka, bir kun ikki oydan yaqin edi-da, xudo xolasa. Yo, variant ham berasizmi? Yo, variant yo'q. Faqat naqd pulga. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomerlaringiz? 90-li. 90-li. 572. 79. 88 raqamli telefon qilsalaring, ushbu Damas avtomobilingiz batafsil ma'lumotni olasiz. Nomerga generalniy beraverasizmi? Beriladi. Xo'p, bo'ladi. O'z nomer eski bo'lib qoldi-chi, yangilab o'zini nomiga o'tkazib olsang, yaxshi bo'lasiz. Navbatdagi avtomobilimiz kapani oldida turib turgan, xudo xolasa, 2015 yilda ishlab chiqarilgan, qadrdorlar. Mana ko'ringlar. 2015 yil 12 shiroy kumush balonda holatlari o'rtacha.
desem bu masaya orta çeçende azra pasra alıyor. Hani ben salon kısımlarını görüyorlar. O beşiler yollar aşık ya bugün. Lilo'nun koyulgen. O sidinlerimiz gen köjarlaş materyallerden çıkıyor kılıp bana. Barçası gidip koyulupti. Stoykalar yavaş şifke bugün. Rullar uzun iki. Yürgen kilometremiz 459 mi yürgen. Uzun iki ayki. O mantar beyda kısımlarımız. Magnetofonlarımız var işler durdu. Çoklarını kümülatırım. Stoyka halatlarımız. 65 tane temir gaz balonlarımız tam uz ornada. Naftan bir zor duran görünüşü. Madır dolar. Yürüyelici. Bana yan çak kısımları. Naftan bir zor duran görünüşü. Bana madır dolar. Aka maşinani kraskalar qanday o'tiraveradi deb xavotir aka. Ikkitadan orqa ikki oldi orqa kirilada bor. Ha, ikki orqa oldi kirilosda kraskasi bor. Xo'p, bir tomonda. Qolgan joyi toza. Xo'p, motor rasodlari. Motor mos rasodlari yo'q. Motor moslari ham jin. Korobkalari ham yaxshi. Narxi qanchaga? 5.5 ming chekan. 2012 dedingizmi? 15. Ha, 2015 5.5 ming kam bor. Aka, xudo xolasa real xaridorlar bilan 4900 atrofida gaplashamizmi naqqa? 5000'e değil mi? 5000'e değil mi? Aka etrafı da yaklaşık oramız mı? Şimdi onlar ketti. 5200. Hop. Kadırdarlar uzlayın. Telefon yok. Akanımızın uzlayın. Batasın malumatını alasılar. Aka varyantörleri var mı? Yok. Fakat ne? Hop. Telefon nomeleriz? 90. 90'lı? 541. 51 25 rakamıya telefon yok. Akanımız da bana uzlayın. Batasın malumatını alasın kadırdarlar. 2015 yıl. Hop. Bir tomonda kirilosda kraskasi borken qolgan joylari radnoy. Ko'ringlar mana. Xo'p, vatandoshlar, qadrdonlar, davom etamiz. Mana navbatdagi avtomobilimiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan Malushin Svetta mana. O'l nomerlari ham lekin go'zal ekan. Ko'ringlarchi, 2012-yil. O'f, o'nish diska balondan holatlari yangi holatda. Xudo xolasa, mashinani olgandan keyin balonga rasod qilinmaydi. Aka mumkinmi? Xo'p, Lilonim Kobriga o'z o'rnida pultlargacha o'rnatib qo'yilibdi mana. Çoklarını görüyorlarca bunu. O sidinler aramızda kojarlas materyallerden çikol giydirilgen stokalarını aşık yakıp koyulubdu. Rullar uzun iki. O blasetli barı var. Malibur içeriden koyulgen. Bulutlu magnetofon ama onu atıp koyulubdu. Yani terpide kısımları. O yürgeni 338 bin kilometre yürgen uzun iki. Eki. Hop olalım. 338 bin kilometre yürüptü. Eşiyleri geçer. Ligrop yakıp koyulgen. 65 delik. Demir gaz balonumuz hem o zorunda. Lafta bildiğimiz zaman ortadan görünüşü. Hani 2012 yıl nasıl halde açılı yaptı yon çak kısmımız ve bana tayholatları kollarını görüp uzlayın bakasını bir oraya yani koca bulup arkalarını koca kılın gene yandı arka oynasından yürüptü bugün hop peki kimden oraya müellim attı ha? Sizden oraya mı kiraskeli arkanı değil cicepitnos var arkada. Ya o nasıl? Kızıl görüyorsun mu? Hı. Aşağıda takıda. Hop, kalkan cahaya? Toza. Toza. Motorda da soğuk kan değil. Yok. Moz karabkeler, hem yaş. Hakan narkına ettiğin kança bunu? Bunun 5600. 5600 dolar. 2012 yıl. Kami var. Yok. 600 veren. 5000 atrafı da yapış oranız mı? Bu toza peşti maşina. Bob teke. O akaba akamadı. 100 koş mendi. 200 koştu. 5200 atrafı yaptı. Yo, 5600'den kambiyordu. Tam kadar mı sen? Qadrdonlar o'zlarini ko'rib turibsizlar akamizdan. Nomerni girmani davenasi imkoniyati? Bor, bor. Bor. O'zlarini telefon qilib batafsil tortishib olasizlar degan umiddaman. Telefon nomerlaringiz? 93. 93-li? 443. 53. 15. 15 raqamiga telefon qilsalaring bo'ldi. Ushbu Damas avtomobilingizning batafsil ma'lumotini olasiz qadrdonlar. Mana ko'ringlarchi 2012-yil. Xo'p, pashti toza ekan kraskalari. Xo'p, vatandoshlar, navbatdagi avtomobilimiz 2018-yil. Xo'p. Bo'ldi, yurtdoshlarimiz mana taqdim etamiz sizlarga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Malushni Svetta o'nak shiroki yumshoq balonlarni xo'p qo'yilibdi. Qaymoq deymi? Qaymoq rang. Xo'p, qadrdonlar mana qaymoq rang ekan. Ustozlar topildi. Lilonimlarimiz mana yangi qilib qo'yilgan holatlari yaxshi, go'zal. O'p, chikol kiydirilmagan salafanlarda turibdi. Stoykalarini ashikka qilib qo'yilgan. Rullar o'zini ki mana. O'p, shoklarning holatlari tarpeda kısımlarımız. Zavadskoy magnetofonda yürgeni 89 bin yürüptü. 89 bin kilometre yürgen. 65 derlik temir gaz balonumuz tam uzun orunda. Ve avtomobilimiz bana ortadan görünüşü. Kalırdı onlar.
Yani körür ilacı, ne kadar, ne halası. Tadımı doğru var. Taylar şunki bu ya. Çatlar, ne halatları. Yesalam. Hop. Ben kadar dolar. 2018 lüks variyandı da. Hop, akamızdan şimdi bunu bir batarsın malumatını alalı. Aka sizden olurağınızın malumatını. Hop, kiraskeleri. Üçte cayda bir şapalardan petnosu var. Üçte cayda bir şapalardan petnosu var. Kalkın cayda toza. Olduları toza. Yo yan başta. Arka kiriyle de eşitliydi. Aştakan. Hop. Motorda rasot kandı. Yo rasot. Yok. Mustavazı. Yok. Ototana. Ototana. Ustasını alıp kifti hırtır ol oraya. Bir hava atır. Narkını kança soruyor size ki? Narkını. Bunu 6.5 milyon cümle çıkıyor. 6.5 milyon çıkıyor. Hop. Peki. O da halı seriyel her dolarla. Altın etrafta yapış oramız mı? Endi kelishamiz. Kelishgan holatda. Xo'p, buni variant yo'llari chi? Yo'q, varianti yo'q. Faqat naqdga. Telefon nomeringiz? Telefon nomeri 443 5315. 5315. Navbatdagi avtomobilimiz qadrdonlar, mana ko'ringlar-chi, 2005-yilda ishlab chiqarilgan. Mana holatlari. Xo'p, oppoq rangda, unakki shirok yumshoq balonlardan qo'yilgan, holatlari o'rtacha holatda 2005. Xo'p, avtomobilimiz mana salon qismlarini ko'ringlar-chi buni. Lilonim, xo'p, ko'prik yo'q. Sidinalarda chexollari, ha, 5 ta oynasida, lekin pardasi bor. Bo'limining holatda. Rullar o'ziniki. Xo'p, magnitofonlarimiz o'sha eski magnitofonlardan ekan. Yurgan kilometri 767,000 kilometr yurgan. Yurgani o'ziniki 767. Xo'p bo'ladi. 767,000 yurgan, mana stokalarning holatlari. Xo'p. 65 tane temir gaz balonlarımız ham o'z o'rnida va avtomobilimiz mana ortadan ko'rinishi. Oh, xudo xolasa 2005-yili bor ekan-u. Mana yonchoq qismlari, taylari shunga bo'lgan. Salonning ortadan ko'rinishi umumiy holatda. Mana mochoklarni so'raydiganlar ham bor endi. Va avtomobilimizni va ortadan yondan ko'rinishlar qadrdonlar. 2005-yil. Ozam akimizdan buni batafsil ma'lumotni olsak. Xo'p, amaki mashina bir qator kiraskaga bo'lgan. Xo'p, old arqalari butun. Butun, ustasini olib kelib tekshirib olaverasiz. Xo'p. Mustavoz qanday? Mustavoz ozgina bor, lekin korobkalari zo'r. Ha, mustavoz ozgina ovoz bor, lekin korobkalari yaxshi. Motorda rasot yo'qmi? Yo'q. Narxini qancha so'rayapsiz? Narxini 3000. 3000 dollar. Ha, berishingizmi? Kamini qilib bering, amaki, xudo xolasa. Real xabarlarini. Variant qilib bermaysizmi? 1.5 million pulimiz bor. 2000 qilsak. 2000 ga. Xo'p, 5-6 oyga qilib beraverasiz. Telefon nomeringiz? 99 li 781 90 69 raqamiga telefon qilsalaring, ushbu Damas avtomobilingiz batafsil ma'lumotni olasiz. 2005-yilda ishlab chiqarilgan, 2000 pullaring bo'lsa, variantda ham imkoniyati bor qadrdonlar. Xo'p, qadrdonlar, davom etamiz. Navbatdagi avtomobilimiz 1999-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p. Mana shu burchakda kraskasi bor. Urilgan joy endi bunday olib qaraganda, qolgan joylari yaxshi. Xo'p bo'ladi. Mana kela ko'ringlarchi, bardavoy svetda. Unaki shirok yumshoq balonda old tomonlari, xo'p, orqa tomonlari unaki balonda o'zida. Mana salonlarni ko'ringlarchi. Lilonim ko'prik tashab qo'yilgan, mana choklarning holatlari. Tarbiyada qismlarimiz, magnitofonlari bor. Mana rullar o'ziniki. Bar qo'yib qo'yilibdi. Sidinalarimizda chexollari 3 ta oynasiga parda ham qo'yib qo'yilgan. Stokalarigacha arxivga bo'lgan. Xo'p, qadrdonlar. 65 talik temir gaz bo'limda, metanda. Xo'p. Tasindan sal qoldi propan ham metanda o'rishimizga. Qani? Xo'p, mana yonchoq qismlari. Mana. Ko'ringlarchi buni? Mana taylarni holatlari ham yaxshi holatda degan bo'limining. Xo'p. Har xil holatda. Motorda rasotlari qanday aka? Aka, motor 5 gün oldu. 5 gün oldu, kıp bölgen. Most avazları? Yok. Yok. Narkı kança? Narkı 3000 de yaptı, daha uzun ekran var. 3000 de ile yaptı, uzun ekran var. Hop, eke indeli, pasta uğrar mıydı? Olat, yaşı ki hangi dolar? Üstelsin her köfte eşit rolü uğradı mı? Hop. Petno kiraskeler var. Petno kiraskeler var. Eke 2400 etrafında yapış uğramız mı? Evet. Eke aldık var. İçe teyver adı. Ozurak teyver adı, o da kalırsa. Hop, bu olaydı. Telefon nomeleriz?
93'li 063 11 32 rakamiga telefon qilib, ushbu Damas avtomobilimiz va tafsil ma'lumotni olasiz qadrdonlar. Nomeriga kelinalim, davingiz qolib noradimi? Yo'q, o'tkazib oladi. O'tkazib oladimi? Xo'p, bo'ladi mana.